3 maydan 7 maygacha Toshkentda Yoshlar ijodiyot saroyida Yangi O'zbekiston yosh jurnalist nigohida nomosidagi media haftalik bo'lib o'tmoqda. Agar siz chaqirib zabriyat ma'lumotlaringizni qayta tiklashga yetkazsangiz, do'stlikda sizga televizor auditoriya bor. Qolgan bolalardan qanchalik qolgan? Ko'proq kreativ, ya'ni sizlarda abror bo'lgan bo'lsa, yuvuradi. Sizga bo'lgan yetkinchilik beradi. Bitta narsami? Masterclass'ga kelishimdan maqsad o'zimni tajribam oshirish, ustozlardan yaxshiroq natijalar kutib o'rganish maqsadida kelganman. Uni bilimi tajribasi borligi uchun shunaqa shaklda topganki, bunga ham mamnun bo'laman. Bugun Yoshlar ijod saroyida Jahon matbuot erkinligi kuni bo'lib o'tmoqda. Biz Sarvar Bahodirovning special guruhimizdamiz. Ya'ni saralab casting asosida saralab olingan o'quvchilarimiz, jurnalistika bu meni hayotim. Men bugun bu yerga Yoshlar ijod saroyiga kelib, jurnalistika mashhur jurnalistlar bilan, matbuot xodimlari bilan, televideniya boshlovchilari bilan tanishdim. Ularni ko'rdim, yaqindan suhbat qildim va o'zimga juda ham kerakli ma'lumotlarni oldim. Bugun treningda ko'tarilgan mavzular asosan jurnalist qanday bo'ladi? Jurnalist aslida kim? Jurnalist bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Mana shu mavzular yuqori ko'tarildi va biz o'zimiz uchun muhim bo'lgan savollarga javob oldik. Biz hozir birga muhokama qilgan masala bu tayyorlanayotgan media mahsulotni kimga yetkazish, ya'ni maqsadli auditoriyani aniqlash. Chunki dastlabki qadam o'zi biror bir agar loyihani qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni shundan boshlang. Birinchi navbatda siz bilishingiz kerak, kim uchun tayyorlanmoqchisiz. Shundagina qisqa fursatda muvaffaqiyat kelish. Savol javoblar bo'ldi, endi bevosita mana shu yo'nalishda faoliyat yuritadi. Qolaversa, gap so'zlardan ma'lumki, tajribaga ham ega, bu zo'r, chunki nazariy bilimlarni baribir amaliyotda qo'llash kerak. Trening yakuniga ko'ra qandaydir xulosa qilish mumkin, lekin endi baribir qisqa fursatda faolroq, yaxshi bilimga ega deb baholab bo'lmaydi, chunki barchasi mana shu yo'nalishda olayotgan ekan. Demak, aniq maqsadi bor, bilimi bor, iste'dodi bor. Kimdir balki hozir o'zini namoyon etgisi keldi. Kuzatuvchilarga pult beriladi, ya'ni ha yo'q degan qizil va yashil rangli, keyin ular o'sha savol berilganda o'sha qaysi biri ma'qul kelsa javobni o'shani bosadi, masalan qizil yo'q, yashil ha.